Assalomu alaykum, do'stlar. Salom hammaga. Men bugun speedrun qilaman deb mana bu zonani ochdim. Mana CDni ko'rsatyapman. -10 323 94 873. Xuddi shu seeddagi zonada shunday kiramiz, qaranglar. Va bam. Oy, i. Maydagi bek qayerga ketib qoldi? Mana shu narsa menga o'ta ko'p nima qilib berdi. O'ta katta foyda berdi. Qaranglar, uyi tugadi bu narsa. Sen ketay deyapti. Qaranglar. Yo'q, men hozir uyni maqtanmayapman. Uyni maqtanganim yo'q, hozir bitta qaranglar. Deb speedrun qilmoqchi edim o'zimcha, videoga olmasdan, sherigim yo'q deb. Videoga olmasdan shunday ketayotganimda speedrunda anavi mana sovut boru, full temir yig'aman deyotgandim. Ana shunda full temir yig'aman deyotgandim. Va yig'dim ham. Bittamda ketdim. Tezda tosh narsalar yasadim. Keyin shatda g'or chiqib qoldi. G'or emas, endi bunday ariqqa o'xshagan joy chiqib qoldi. Chiqib qolgandan keyin men qanday o'taman ekan, hozir jonim ketadi-yu deb turgandim. Jonim ketadi deb turgandim. Jonim ketadi deb turib, bunday qarasam, bir payt oldimda ashuncha temir chiqyapti. Ashinga keyin mana shu sovutlar yasadim, короче. Xo'p, yasaganimdan keyin ichi yurdim, rosa yurdim. Keyin nima qilsam ekan deb turib, bu narsalarni yasadim, buni yasadim. Keyin rosa yurdim, keyin oldimdan lava chiqib qoldi. Mana lava chiqib qoldi. Keyin men buni yasadim. U narsani yasadimda, Ender portalni yasadimda, narsani deyman. Voy! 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 Ko'rdinglar? Ko'rdinglar-a? Voy! Creeperga portlatordi. Voy! Xullas, oxirida keyin yasab turib uy quraman dedim. Uy qurdimda ko'rsatdim anavi chestplate polni tashlab ko'rsatdim. Uy quraman dedimda uy qurdim. Keyin maytdan zombilar kelib qolmasin deb qurmaydi, ko'rib turibsizlar, creeper kelib portlatib tashlayapti. Uy ideal bitta deb turib, endi o'yindan chiqib turib videoga olish esimga kelib qoldi. Videoga shatda olib oldim, mana yani ko'rib turibsizlar. Voy, shuncha qurganim. Uyimga hech narsa qilmadim, shuncha narsam bor edi. Yaqinda Minecraft tortganim uchun buni ancha turmadim, lekin tezda speedrunlikka yaxshi. Shuni aytmoqchi edim do'stlar, lekin yomon bo'lib ketdi. Videoda, ayniqsa videoga tushgan yomon bo'ldi. Voy. Voy, qaranglar. Intga borib qo'rqib mashinada qoldimda bir bola yasab oldim. Mana temir faqat Eshikda, mana shu eshikda. Mana shu eshikni qo'ysanglar, bu Minecraftda mana bunaqa bo'lib chiqadi. Tashqaridaman. Shamollar ham gubir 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 o'tgandi videoda. Lekin voy. Hey, eng qizig'i videoga ham keladimi yo? Lekin yaxshi bo'ldi bir tomondan.